Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Boshlangan xayrli, barakatli bo'lsin. Bugun Turk bozoridagi narsalarni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Layk, подписка, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. 1 400 000 so'm pul so'raydigan apparat, tarozilar 200 000 so'm ekan, hurmatli yurtdoshlar, ko'rib boraverasizlar. Bundan kichkina tarozilar ham 150 000 so'm. Mana baholari. 95 000 so'm, 8 000 so'm, 240 000 so'm, 465 000 so'm. 1 015 000 so'm мясорубка. 670 000 so'm. 410 000 so'm. 410 000 so'm. Buni katta g'aylasi 6 10 штук. Shashlik, shashlik pishiradigan. Endi zamonaviy narsalar chiqibdi. Firmasi He. Yine içine şarjlık pişiradi. Eşinli narsalarda. 670 000 so'm, 410 000 so'm, 8 chiroq varianti, 6 suklu. Endi bu 10. Kim biladi buni? Bilganlar kommentariya yozib qo'ysin. Xamir qiladigan 110 000 so'm. Firmasi buni chekida qarashini bilmayman, 1-2 kilo qaradi. Eshidim zo'r. Ovqat pishiradigan 410 440 000 so'm. Hamma narsani solib minutda 102 ta verasizlar, o'zi pishib turaveradi. Yana, hurmatli yurtdoshlar, chopper 88 000 so'm ekan, bo'sh, yaxshi xili. Bu sok chiqaradi 620 000 so'm, hurmatli yurtdoshlar, kimga qiziq bo'lsa bemalol kelishingiz mumkin. 500 000 so'm, 500 000 so'm. 560 000 so'm. Bergini pulini keladigan bo'lsa 1 950 000 so'm. Mikronovkalarni keladigan bo'lsa 835 000 so'm. 810 000 so'm, hurmatli yurtdoshlar, bemalol kelishlaringiz mumkin. Yana variantlar ko'p. Endi bu tepadagilar 360 000 so'm ekan. Ko'rib boraverasizlar o'zlaringiz. Ayni. 210 000 so'm. Assortiment ko'p. Tovarlarga keladigan bo'lsa 165 000 so'm, 155 000 so'm. Pullarni tez tez aytib o'tishdi. Mana shunday gap bo'lishi mumkin emas. Yine çeyrekler, hurmatli yurtdoshlar, şimdi çeyrekler bor ekan bu yerda. Ajoyib. Nimaga kerak bo'ladigan manti qozon 655 000 so'm. Turibdi, hurmatli yurtdoshlar. 850 000 so'm, 620 000 so'm. Prostoylari oddiy alyuminiylar yana 430 000 so'm. Ko'rib boraverasizlar. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Assortiment ko'p. 680 000 so'm. 6 dona shashlik cho'p pichog'i istagan. 1,5 million. Mana ko'rib boraverasizlar. Yine mangallar bahosi zo'r, sifatini gap bo'lishi mumkin emas. Qalin yippa narsa emas. Pichoq. Kattaroq 120 000 so'm. Shuni ikki xil pichog'imiz bor. Ikkisi bor ekan. 82 000 so'm. Bahosi.